Mana yana selka bilan pomidor urug'larini polga ekyapmiz. Ariqcha olib chiqdik. Ariqchani ichiga kapilni tortib chiqamiz. Keyin ariqchani ko'mamiz. Xullas qilib pastdan nam beramiz. Tepasiga urug' sepib tashlaymiz. Keyin va leykalar bilan boshqa narsalar bilan suv sepib yotmaymiz. Mana shunday chuqurchalar olib mana kapilni ko'm chiqyapmizmi? Keyin tekislaveramiz ustini. Mana kapilni shlanglarni ham chuqurchalar ichiga joylashtirib oldik. Endi uni tekislaymiz. Mana polni ham tekislab oldik. Tekisligini ko'radigan bo'lsangiz, mana tep-teks. Juda ham mo'shin tekislangan. Mana o'sha yana Madera urug'i Unigen Seeds firmasining. Ekishni boshlaymiz. Mana ikki bam bo'ldik. Buru mana. Buru 55 gacha keldi mana urug'larimiz. 30 qator ikdik, buru 55 joyga. Urug'lar holati mana ochiqda qolib ketganlar. Yopiqdagini mana birgalikda ko'ramiz. Mana bu yerda urug'. Mana urug'. Mana biyogumuslarni chetib oldik. O'n uchinchi mart sanasida ham Madera urug'larini ekkandik. O'sha urug'lar mana chiqdi. Ko'rsangizmi, qator-qator bo'lib chiqqan. Buyoqlari juda ham o't ko'p chiqdi. O'tgan yili o'tlar urug'lari pishib to'kilgan, o'shaning uchun urug' juda ham ko'p bo'lib ketdi. Natijalar agarda sizni qiziqtirsa kanalni kuzating. Natijalar borligicha chiqaramiz. Hammaga rahmat.